Parij 2020 turda O'zbekistonga eng ko'p medal keltirgan boks turniri olimpiada tarixida so'nggi marta o'tkazilgan bo'lishi mumkin. Xalqaro Olimpiya qo'mitasi va Xalqaro boks assotsiatsiyasi o'rtasida kuzatilgan so'nggi yillardagi mojarolar oqibatida boks hozircha 2028 yilgi Los-Anjeles Olimpiya o'yinlariga kiritilmagan. Xalqaro Olimpiya qo'mitasining talabi aniq va unga ko'ra boks bo'yicha Parijda tengsiz mamlakat ekanini ko'rsatgan O'zbekistonni ham oldinda qiyin tanlov kutib turibdi. O'rinli savol paydo bo'ladi. Xalqaro Olimpiya qo'mitasi Xalqaro boks assotsiatsiyasining Olimpiya oilasidan nega chetlatildi? 2023 yilda Xalqaro Olimpiya qo'mitasi moliya, boshqaruv va hakamlik bilan bog'liq muammolar tufayli Xalqaro boks assotsiatsiyasini tan olishi haqidagi qarorni bekor qildi. Qo'mitaning fikriga ko'ra, 2020 yilda Xalqaro boks assotsiatsiyasi rahbarligiga kelgan rossiyalik Umar Krimlyov vaziyatni yaxshilay olmadi. Oqibatda tarixda birinchi marta Olimpiya sportining boshqaruv organi Olimpiya oilasidan chiqarib yuborildi. IBA chetlatish bo'yicha tavsiyani jirkanch va mutlaq siyosiy deb atadi va sport arbitraj sudiga murojaat qildi. Biroq sud tavsiyani to'xtatib turish to'g'risidagi apellyatsiyani qabul qilmadi. Natijada IBA tashkilotini Olimpiya oilasidan chiqarib tashlash uchun Xalqaro Olimpiya qo'mitasi qarori qabul qilinishiga hech narsa to'sqinlik qilmaydigan bo'ldi. Boks va bokschilar bilan hech qanday muammoimiz yo'q. Agar muammo bo'lganida Tokio va Parijdagi musobaqalar o'tkazilmagan bo'lardi. Biz boksni juda qadrlaymiz, ammo afsuski bizda IBA rahbariyati tufayli juda jiddiy muammolar mavjud degan Xalqaro Olimpiya qo'mitasi rahbari Tomas Bax. IBA boshqaruvi 2020 yilda Rossiya boks federatsiyasi rahbari, rossiyalik amaldor Umar Krimlyovga o'tdi. U 2021 yilgacha assotsiatsiyaning barcha muammolarini hal qilishga va'da berib, buni amalda ham bajardi. 2023 yilgi hisobotga ko'ra IBA qarzlarining katta qismi yopilgan. Shuningdek, Rio 2016 olimpiadasidan keyin paydo bo'lgan hakamlik muammosi ham hal qilingandi. Ammo Krimlyovning dalillari Xalqaro Olimpiya qo'mitasining rasmiylarini ishontira olmadi. O'tgan yili IBA Olimpiya oilasi a'zoligidan butunlay chetlatilishi to'g'risida qaror qabul qilingan. Xalqaro Olimpiya qo'mitasini IBA va Rossiyaning Gazprom kompaniyasi o'rtasidagi homiylik shartnomasi tashvishga solib kelayotgan edi. Energetika giganti bilan shartnoma 2022 yilning oxirida bekor qilinadi. Biroq iyun oyi boshida Xalqaro Olimpiya qo'mitasi IBA faoliyati to'g'risidagi hisobotni e'lon qilib, Krimlyov dekabr o'rtalarida Abu-Dabidagi kongressda o'z qo'l ostidagilardan Gazprom bilan hamkorlikni uzaytirish imkoniyatlarini so'raganini da'vo qildi. Bularning barchasi Xalqaro Olimpiya qo'mitasi rahbariyatini yana bir bor IBA moliyaviy shaffofligi va ishonchliligi haqida o'ylashga majbur qildi. IBA o'z faoliyatini audit qilgan kompaniyalardan yakuniy xulosalarni oshkor qilmaslikni so'ragan. Xalqaro Olimpiya qo'mitasi buni ham shubhali harakat deb hisoblaydi. Ana shundan keyin IBA prezidenti Krimlyov yaqin o'tmishda bir qator g'alati qarorlarni qabul qildi. Masalan, IBA birinchi bo'lib rossiyalik va belaruslik bokschilarga milliy bayrog'i ostida xalqaro musobaqalarda qatnashishga ruxsat berib qo'ydi. Vaholanki Ukrainadagi urush boshlanganida Xalqaro Olimpiya qo'mitasi barcha federatsiyalarga bu sportchilarni xalqaro musobaqalardan chetlatishni tavsiya qilgan edi. Krimlyovning qaroridan keyin rossiyalik va belaruslik bokschilar mart oyida Hindistonning Dehli shahrida o'tkazilgan ayollar o'rtasidagi jahon chempionatida, may oyida esa Toshkentda o'tkazilgan erkaklar o'rtasidagi jahon chempionatida ishtirok etdilar. Bir qancha xorijiy federatsiyalar Krimlyovning bu qaroriga qarshi chiqdi. O'nlab davlatlar jahon chempionatini boykot qildi. Ularning ba'zilari jahon boksining yangi boshqaruv organi tuzilganini ham e'lon qildi. Tashkilotchilik tashabbuskori niderlandiyalik Boris van der Worst bo'lib, u bir yil avval saylov davridan tashqari tashviqoti tufayli IBA prezidentlik saylovidan chetlatilgan edi. Keyinroq amaldor Krimlyovning boshqaruvidan norozi bo'lgan 18 ta milliy havaskor boks federatsiyasini o'z ichiga olgan World Boxing tashkilotini tuzdi. Uning maqsadi havaskor boksning olimpiya kelajagini saqlab qolish deb ataldi. Shu bilan birga yangi tashkilot Xalqaro Olimpiya qo'mitasi tarkibiga kirish uchun ariza ham yubordi. Rasmiy ravishda World Boxing tarkibiga faqat 2 ta milliy federatsiya, AQSh va Shvetsiya kiradi. Yaqinda yana 28 ta davlat ularning tashkilotiga kirish uchun ariza berish niyatida ekanini va yana 18 ta davlat ariza berish jarayonini boshlashni so'raganini ma'lum qilgandi. Los-Anjeles 2028 o'yinlarida havaskor boks World Boxing tomonidan taqdim etilishi ham mumkin. Xato eshitmadingiz. IBA tomonidan emas, aynan World Boxing tomonidan.
Parij 2024 Olimpiadasidan oldin Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi Xalqaro boks assotsiatsiyasiga a'zo bo'lgan milliy federatsiyalarning sportchilariga 2028-yilgi yozgi Olimpiada o'yinlarida ishtirok etishni taqiqladi. Parij 2024 boks bahslarida yetakchi bo'lgan O'zbekiston va yana bir qator mamlakatlar ushbu tashkilotning a'zosi sanaladi. Xalqaro Olimpiya Qo'mitasining qarori esa O'zbekiston boks federatsiyasini bu boradagi tanlov borasida qiyin holatga solib qo'yishi mumkin. Hozir ayni vaqtda boks 2028-yilgi Olimpiya o'yinlarining sport dasturiga kiritilmagan. Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi boks bo'yicha bunday Olimpiya musobaqasini boshqa o'tkaza olmasligini ma'lum qildi. Buni bartaraf qilish uchun Olimpiada boksi ishonchli va yaxshi boshqariladigan xalqaro federatsiya tomonidan tashkil qilinishi kerak deya Thomas Bachning so'zlarini keltirgan Milliy Olimpiya Qo'mitasi rasmiy sayti. Shu bayonotlardan ko'rinib turibdiki, boks Olimpiada o'yinlari dasturiga kiritilishiga hali umid bor. Lekin u kun sayin tobora zaiflashib bormoqda. Xalqaro Olimpiya Qo'mitasi prezidenti Thomas Bach boksning Los-Anjeles 2028 Olimpiadasida bo'lish yoki bo'lmasligi haqida yakuniy qarorni 2025-yilgacha qabul qilmasligini aytgan. Ammo har qanday holatda ham Olimpiada umidi bilan yashayotgan, buning uchun tinim bilmay shug'ullanayotgan qanchadan-qancha bokschilarning orzusi tez orada sarobga aylanishi mumkinligining o'zi ham juda achinarli holat.